mukofot sovrindori Umidaxon kuylaydi qarshi. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Sizlar uchun hamma-hammani davragaramizga taklif etib qolamiz. Assalomu alaykum barchaga. Hormilar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bugun juda ham bir magnitli buri bo'ldi shekilli. Hozir kirgan to'yimiz shunaqangi avrasi yaxshi insonlar ekan. O'zim ham maza qildim. Kun bo'yi bo'lib turgan og'riqlarim, boshimdagi g'umlarim chiqib ketdi hozir. Ashilib o'zim maza qildim. Videoda ham bilgandirsizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sizlarni yaxshi ko'raman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, hech qachon kasal bo'lmanglar, mani jonlarim, mani kuzatuvchilarim, hammasi sizlar uchun. Rahmat.